psixotrop tabletkalarni iste'mol qilayotgan videosi tarqagan. Sen ne tug'ilding odam bo'lib, senga hech nima bermagan bo'lsa, avora bo'lib etakka osilma. Ota-onasi ham, aka-ukalari ham, yaqinlari ham xafa bo'lmasin, o'zi umuman xafa bo'lmasin. Men bittasini maqsadini bilardim, zvizda bo'lish uchun. Menga unga kerak bo'ludim men. Senga bo'lgan xumorim qaldim. Hozirgina bolnitsadan keldim, 2 kun oldin operatsiyani o'tkazdim. YouTube'dagi Aktus kanali Yulduzlar tanlovi. Assalomu alaykum. Aktus kanaliga xush kelibsiz. Jonli ijro qiroli qisqa fursatda mashhurlikka erishgan Jaloliddin Ahmadaliyev hamda dunyoda birinchi o'ringa ko'tarilib olgan Osiyo rekordchisi Ozoda Nursaidova o'rtasida kim kuchli degan savollarga birgalikda javob olamiz. Jononim yoki Ko'k Jiguli, qaysi biri kuchli? Siz kimga ovoz berasiz? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Hozirgi trend qo'shiqchi Jaloliddinmi yoki Ozoda? Videoni oxirigacha ko'rishingizni maslahat beraman. Obuna bo'lishni unutmang. YouTube'dagi Aktus kanali Yulduzlar tanlovi. Jononima 19 yil va shu kabi mashhur qo'shiqlar ijrochisi Jaloliddin Ahmadaliyev 1992 yilda Farg'onada tug'ilgan. Xonandaning 18 yoshdan 21 yoshgacha umri musofirlikda, ya'ni Rossiyada o'tgan. Keyinchalik ustozi Tohir Mahkamovning yo'lidan ketib 2019-2020 yillardan boshlab birgina gitarada ijodni boshlagan. Axirim sizga yetmas, dardlarim birov bilmas. Qushganim tikan gulmas, ketavering, yadirmayman. Jaloliddin yosh bo'lishiga qaramay, ko'p yulduz san'atkorlarni ortda qoldiradi. Oddiy oilaning oddiy farzandi ilk marotaba 2022 yil Xalqlar do'stligi san'at saroyida konsert bergan. Xonanda yoshlik davrlari va ijoddagi qiyinchiliklarni bu shunchaki Allohning sinovi deydi. Sizningcha Jaloliddin Ozodadan kuchlimi? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Senga bo'lgan xumorim qaldim. Hozirgi kunda umumiy ko'rishlar bo'yicha Jaloliddin rekordchi sanaladi. O'rta Osiyoda kuchli beshtalikdagi san'atkor, 2023 yilning eng yaxshi erkak xonandasi. Xonandaning eng ko'p ko'rilgan videosi 19 yil video klipi 128 million marta. Jaloliddinning YouTube tarmog'ida 1.5 millionga yaqin obunachilari mavjud. Ey yigit, sevdim dema. Bir ko'ring, suhlanar. Butun dunyoni titratgan Ko'k Jiguli ijrochisi Ozoda Nursaidova 1974 yil Toshkentda tug'ilgan. Xonanda yoshligidan advokat bo'lishni xohlagan, ammo taqdir taqozosi bilan madaniyat institutiga topshiradi. Ilk bora Ozoda 1999 yilda Yakkaxon konsert bergan. Ozoda Nursaidova 50 yoshga kirgan bo'lsa ham, uncha-muncha yosh san'atkorlarni ortda qoldiradi. Ijodning boshlanish davri xonandani ancha yib bitirgan. Ko'pgina kanallardan zapret olganini ham inkor qilmaydi. Ko'k Jiguli Ozoda Jaloliddinni qay darajada sindirdi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Ayni vaqtlarda Ozodaning Ko'k Jiguli taronasi dunyoda birinchi o'rinni egallab turibdi. Ozodaning YouTube tarmog'i 2 million 200 mingdan ortiq obunachilarga ega. Birgina Ko'k Jiguli video klipi tufayli 500 000 obunachiga ega bo'ldi. Xonandaning eng ko'p ko'rilgan videosi Alamlar taronasi 84 million marta. Hozirgi trend taronasi esa 66 million marta tomosha qilingan. Ko'p zamondur bir pariga mubtalo men aylayin. Bittasini maqsadini bilardim, zvizda bo'lish uchun. Menga unga kerak bo'ludim men. To'yis. Endi nima uchun? Menga
sen şu hakikaten şu iştirak etkensen, sen guvah bugün, sen diken derseki bir ağız yapıp koygun diken de adamla 200 lirmeçi diye kaldı. Ben onu umumen düşünmüyorum ben. Jaloliddin yoki Ozoda, Kim kuchli, jonli ijroda, obro'da va muxlislar borasida o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Jonli kuylashda qay birining qo'li baland keladi. Har doim ikki ijodkorga san'atkorlarni oldi bo'lib yurishlarini tilab qolamiz. Obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Abdulatif bo'ldi. YouTube'dagi Aktuz kanali Yulduzlar tanlovi.